assalomu alaykum hurmatli talabalar bugun biz sizlar bilan dara gidrozelaridan foydalanish beton to'g'onda va uning asosida sodir bo'ladigan filtratsiya jarayonini betonning zo'riqtirish deformatsiyalangan holatini kuzatish mavzusida ma'ruza mashg'ulotini o'tamiz maruzamizni rejasi birinchi reja beton to'g'onda va uning asosida sodir bo'ladigan filtratsiya jarayonini kuzatish ikkinchi reja to'g'on betonidan va asosidan filtratsiyani kuzatish usullari uchinchi reja to'g'onning to'g'on betonning zo'riqtirish deformatsiyalangan holatini kuzatish to'rtinchi reja nazorat o'lchov asboblari ularni inshootda joylashtirish ma'lumotlarini tahlil qilish beton to'g'onda va uning asosida sodir bo'ladigan filtratsiya jarayonini kuzatish bular nimalardan iborat beton to'g'onlari filtratsiya ustidan kuzatuvlar ularning yoriq'lanishi g'ovakligi filtratsiyalangan suv bilan betonning ishqorlanishi choklar sifati zichlar zichlagichlar ishi va boshqa xususiyatlari to'g'risidagi xulosa chiqarishga imkoniyat beradi yumshoq tuproqlarga o'xshab suvning filtratsiya tezligi quduqlar ya'ni skvajinlarga bo'yoq yoki kimyoviy birikmaning tushirib bo'yoqlangan suvning tezligini kuzatilishi asosida aniqlanadi demak biz Üçün, demək, boussak, bu yerdagi filtratsiya jarayonini kuzatish uchun suvni ranglaymiz suvga demak bo'yoq beradigan bo'lsak qancha vaqtdan keyin bu mana shu suv inshootni yoki to'g'onni oldgi qismidan orqa qismiga chiqadi demak shunga qarab biz filtratsiyani tezligini aniqlashimiz mumkin ba'zan filtratsiyaning xususiyatini aniqlash uchun beton massividan namuna burg'ulab olishadi va uni sinashadilar keyin lekin bu usul ko'p mehnat sarfini talab etadi yoki diametri qirq besh yetmish sakkiz millimetr quduqlarni yo skvajnalarni burg'ulab ularga bosim bilan suvni nasos yordamida kiritadilar keyingisi suvni nisbiy sindirishiga qarab singdirishiga qarab beton orqali suvni filtratsiyasi to'g'risida xulosa chiqaradilar demak bu e, tajribadan kelib chiqqan holatdagi qilinadigan e, yoki bajarilishi mumkin bo'lgan kuzatuvlar asosidagi natijalar jahon tajribasida siqish <coughs> yuklamalarni o'lchaydigan o'lchaydigan diskimum shaklidagi o'zgartirgichlari ma'lum lekin vatanimiz tajribasida lekin vatanimiz tajribasida ular keng darajada qo'llanilishi qo'llanilishini masalan unchalik ko'rishimiz mumkin emas chunki betondagi hajmiy yuklanishlar holati sharoitida ularning betonga ta'siri yetarli darajada o'rganilmagan hamda ularning beton massivida o'rnatilishi qator texnologik qiyinchiliklarni yaratadi urinma yuklanishlarini bevosita aniqlash qiyin shuning uchun nisbiy deformatsiyalarni uch yo'nalishlar bo'yicha uch yo'nalishlar bo'yicha o'lchab keyin esa yuzadagi barcha yuklanishlar majmuasi majmuasini hisoblaydilar hajmiy yuklanish holatini hisoblashda nisbiy deformatsiyalarni olti ba'zan o'n ikkita yo'nalishlari bo'yicha o'lchaydilar chiziqli yuklanishlarni bloklar harorati holatini va boshqa tadqiqotlar tadqiqotlarda yakka tenzometrlar o'rnatiladi tenzometrik rozetkalarning o'rnatilishi sxemasi quyida ko'rsatib o'tilgan demak mana biz aytib o'tganimizdek tenzometrik rozetkalarning sxemalari birinchi demak a to'g'ri to'rtburchakli b detal detalsimon v yelpig'ichsimon g rozetka yuzasiga perpendikulyar normal joylashgan beshinchi tenzametr bilan yasalgan yelpig'ichsimon d olti tenzametrlardan tashkil topgan hajmlik y har bir koordinatalik yuzasida yelpig'ichni tashkil etadigan to'qqizta tenzametrlar bilan hajmlik yulduz j qoyadagi yuzalik razetka ularni joylashuvi montaji va tadqiqotlash usuli keng ravishda uslubiy tavsiyalarda berilgan o'lchov nuqtasining asboblari tarkibiga qoida bo'yicha yuklamagan tenzometr yuklanmagan tenzometr namuna kiritiladi u nuqtadagi mavjud bo'lgan yuklama yuklanishlar bilan bog'lanmagan harorat va betonning namlik darajasi erkin o'zgarishlari sirida ta'sirida paydo bo'lishi paydo bo'luvchi deformatsiyalarni yo'qotilishi uchun xizmat qiladi beton qoya va inshootning metallik konstruksiyalaridagi nisbi statik deformatsiyalarni tele o'lchash masofadan o'lchash uchun chiziq chiziqli deformatsiyalarni o'zgartiruvchi torli asbob xizmat e, qiladi ushbu asbob tarang elementlardan torning rezonatori elektromagnitli qo'zg'atish tizimidan va korpusdan iborat betonda paydo bo'ladigan deformatsiyalar elektrik signal ta'sirida lordning muvozanat holati yo'qolishiga keltirib lorning, muazanat, halati, kiltirib, ə, lorning ə, larang larangligitini larangligini tarangligini torning muvozanat holatini yo'qolishiga keltirib torning tarangligini e, oshiradi natijada torning tebranish tezligi darajasi o'zgaradi demak mana bu joyda torni o'lchash o'lchash o'zgartirgichlari rasmda ko'rinib turibdi masalan demak bu tarangli elementi rezonatori ehtiyot qismlar o'zgartiruvchi element e, qo'z qo'zg'atishning elektromagnit tizimi nazorat o'lchov asboblari ularni inshootda joylashtirish ma'lumotlarini tahlil qilish massiv beton inshootlarida ya'ni og'ir beton inshootlarida nazorat o'lchov asboblari joylashuvi misollari va ularning shartli belgilarini ko'rib chiqaylik loyiha hujjatlarini tuzilishida hamda kuzatuvlar bajarishda turli sxemalar tuzishda birinchi jadvalda keltirilgan shartli belgilarni ishlatish tavsiya qilinadi gravitatsion to'g'onlarda yuklanishlarni har xil balandlikdagi to'g'onlarning ko'ndalang kesimida <imitation> ko'pincha tayanch orasidagi choklarda joylashgan bir qator nuqtalarda o'lchaydilar demak mana bu birinchi jadval demak biz birinchi jadvalda loyiha hujjatlarini tuzilishida hamda kuzatuvlar bajarilishida turli sxemalar tuzilishida birinchi jadvalda keltirilgan shart belgilar ishlash tavsiya qilinadi dedik demak betonlik to'g'onlarni kuzatuvida qo'llaniladigan nazorat o'lchov asboblari shartli belgilari e, demak tartib nomeri birinchi raqam nomlanishi beton yuklanishini o'lchovchi datchik mana shartli belgilari surati bu loyiha qilingan paytda loyihadagi chizmalarda loyihadagi hujjatlarda mustahkamlab qo'yilgan shakllar va suratlari ikkinchi yakka turuvchi tenzometr demak yakka turuvchi tenzometrni ham shakli ko'rsatilgan shartli belgisi va surati ko'rsatilgan uchinchi bir biriga perpendikulyar joylashgan uchta tenzometrlardan birlashma ya'ni guruh shartli belgilari va surati ko'rsatilgan to'rtinchi yassi rozetka beshinchi rozetkaning yuzasiga perpendikulyar joylashgan qo'shimcha datchik bilan yasti rozetka oltinchi hajmlik rozetka yettinchi yuklanmagan namuna sakkizinchi uzun bazalik deformometr to'qqizinchi armaturalik dinamometr o'ninchi gruntli grunt bosimi

kabel joylashuvi chizig'i bu chiziqni ko'plab boshqa aytaylik joylarda e, ham ko'rishimiz mumkin endi nafaqat daryo gidrozeda balkim o'sha kabel joylashuvi deganda de, yo'llarni tagidan inshootlarni uylarni tagidan yoki bo'lmasa aytaylik yonboshidan va hokazo shunga o'xshash liniyalar qo'yilgan joyga belgilar qo'yilgan o'n beshinchi o'lchash pulti o'lchash pulti o'n olti to'g'ri osma o'n yetti teskari osma o'n sakkiz osma hisoboti stansiyasi o'n to'qqiz balandlik elevatori yigirma masofadan yoriq o'lchagich distansionni yigirma bir bir o'qli yoriq o'lchagich yigirma ikki makonga oid yoriq o'lchagich yigirma uch oldin o'rnatilgan klinometr yigirma to'rt yechiladigan kalometrning bazasi yigirma besh poydevoriy reperi yigirma olti ishchi reper yigirma yetti niverlash yo'li yigirma sakkiz yuzadagi cho'kish markasi yigirma to'qqiz yon tomonlik cho'kish markasi o'ttiz pastki qirradagi planlik markasi o'ttiz bir triangulyatsiya tayanch punkti o'ttiz ikki poligonometriya tayanch punkti o'ttiz uch stvor tayanch punkti o'ttiz to'rt plandagi balandlik belgisi ko'rsatkichi o'ttiz besh to'g'ri stvor demak mana shartli belgilarni ko'rib o'tdik qanday shaklda qanday tartibda e, o'rnatilishi va ularni qanday qilib ularni bilishimiz mumkin demak mana bu rasmda sizlar bilan tepasidan suvni quyib quyilib o'tkazadigan dogvonning poydevor plitasida armaturalik dinamometrlar joylashuvi sxemasini ko'rishimiz mumkin demak birinchi armaturalik dinamometr ikkinchisi poydevor plitasi bu yerda ham xuddi shunday asboblar ko'rsatilgan mana bu yerda de, tayanch devor nazorat o'lchov asbobi joylashuv sxemasi ko'rsatilgan bu yerda ham xuddi shunday nazorat o'lchov asbobi ko'rsatilgan sizlarga <coughs> yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarim shundan iborat xayr salomat bo'linglar